Toshkent katta boks kechasiga mezbonlik qiladi. 14-mart kuni Yunusobod sport saroyida Ahmad Fight Promotion tomonidan tashkil etiladigan oqshomda Mirzakamol Ne'matov hamda Bahrom Fozilov ringga ko'tariladi. Super yarim o'rta vazn toifasidagi hamyurtimiz Mirzakamol Ne'matov rossiyalik Zurab Chaniyevga qarshi jang qiladi. Bahrom Fozilov esa o'rta vazn toifasidagi Ozarbayjon vakili Ali Mamadov bilan to'qnash keladi. Janglarni Sportsuz saytining YouTube'dagi sahifasida jonli efirda tomosha qiling.